Hurmatli obunachilarimiz, assalomu alaykum. Bugun 26 aprel 2025 yil. Mashinalarimizni bir narx navolar bilan tanishtirib o'taman. Xudo xohlasa ertang bozor kun. Bozorga mashinalarimizdan tushiramiz. Bugun ozroq qisqacha mashinalarimiz narx navolari haqida ma'lumot beramiz. Matizimiz 2008 yil. Shu цвет da bo'yalgan yana шакодиски balonlari toza. Pul, pul, deflektor, avtomat коробка, konditsionerlar ishlab turibdi, metan gazi bor. Mashinada расход yo'q. Ходовой lari hammasi o'tilgan. Toza amortizator, boshqa tayyor, led. Ish qilib тонировка ruxsat. Mashina ajoyib. Bahasi 48 million. Avtokrediti, xo'sh, 25 million pul kerak buna. Sababi bankdan 20 million kredit olasizlar. 25 million bizlarga berasizlar. Oylik to'lovi 1 million 600 ming so'mdan 2 yilga chiqadi. Spark mashinamiz 2000.